Assalomu alaykum. SQL Code Question'ni elita savolni bugun 9-savolga keldik. Endi 9-savolda shunaqa rising temperature deb nomlangan ekan. Bizda weather degan table bor va unda id degan column bor. Ya'ni o'sha id record date, ya'ni o'sha temperature olingan kun va temperature degan column, ya'ni o'sha kunda necha gradus temperatura bo'lgani haqidagi column. Xo'p, endi biz tableimiz bilan tanishib olsak, tableimizda har bir kun uchun bir donagina rezultat olingan va u o'ziga tegishli bo'lgan id ga biriktirilgan. Misol uchun 2015-yil 1-yanvar kuni uchun id 1 orqali 10 gradus temperatura mana shu tabelga insert qilingan. Endi bu kun o'tdi, 2-yanvar uchun 25 gradus temperatura id 2 bilan kelgan. Demak, har bir kun uchun bir donagina o'sha temperaturani test olingan. Endi bizda shunaqa savol berilgan: write a solution to find all dates id with higher temperatures compared to its previous dates. Ya'ni bir kun oldin kechagi kunga nisbatan qaysilarida temperatura baland bo'lgan bo'lsa, o'shalarni chiqarib bersin deb. Ya'ni qarasak, mana birinchi id da 1-yanvar kuni 10 gradus bo'lgan. Bundan oldingi kun haqida bizda ma'lumot yo'q. Demak, buni biz skip qilamiz. Bu bizga kerak emas, chunki bundan oldingi kun haqida ma'lumot yo'q. Biz bilmaymiz bu baland bo'lgan, past bo'lgan. Shuning uchun buni drop qilamiz. Endi keyingi id ga o'tsa, ikkinchi id da 2-yanvar kuni 25 gradus temperatura bo'lgan. 25 gradus temperatura, bir kun oldingi temperatura 10 gradus bo'lgan. Bundan baland, demak bizga mana shu row kerak. Endi 3-yanvar kuniga o'tamiz. 3-yanvar kuni 20 gradus bo'lgan. 20 gradus, undan bir kun oldingi kun 25 gradus bo'lgan. Demak, 20 gradus 25 dan kichkina. Biz mana bu rowni skip qilamiz, ya'ni drop qilamiz. Bu bizga kerak emas. Endi 4-yanvar kuniga qarasak, 3-yanvardan 10 gradusga baland temperatura bo'lgan. Ya'ni 3-yanvar kuni 20 gradus, 4-yanvar kuni 30 gradus bo'lgan. Demak, buni ham biz javob sifatida olishimiz kerak. Va outputga qarasak, haqiqatan id 2 bilan id 4 chiqqan. Endi shunaqa savol berishlaringiz mumkin. Bu misol uchun joins bo'limidagi puzzle, lekin nimaga bitta table turibdi deb. Bizda shunaqa caselar bor. Self join ishlatiladi, ya'ni bitta tableni o'ziga join qilish orqali qanaqadir ma'lumotlar olinadi. Endi biza mana shu tableni o'ziga join qilishimiz kerak. Ya'ni qanaqa deb tushuntirsam, bu tableni prosta bitta duplicate yasab oldik, virtual table, va uni endi ikkita table qilib oldik, ya'ni copy qilib oldik deb tasavvur qilinglar. Endi ikkalasini bir-biriga join qildik mana bu idlar orqali yoki любой column orqali, misol uchun. Shunaqa deb tushunsa, demak self join tushunsa bo'lar ekan. Ya'ni mana bu tabledan ham bitta xayolimizda create qilib oldik mana bu yerda. Ikkalasini bir-biriga join qildik. Ikkalasi ham bir xil valyular bor. Endi biza shunaqa logic ishlatishimiz kerak. Mana bu id 1 ni oldiga bundan bir kun oldin kelib data kelib tushishi kerak. Bundan bir kun oldin kelgan data yo'q, shuning uchun buni drop qilamiz. Mana bu birinchi id biz uchun kerak emas. Endi ikkinchi id ga qarasak, bundan bir kun oldingi data 10 gradus. Demak, mana bu 25 ni oldiga mana bu yerga qandaydir qilib biz 10 gradusni olib kelishimiz kerak. Ya'ni column qilib. O'shani olib kelganimizda biz bitta where clause bilan compare qila olamiz. Qani o'sha bir kun oldingi kundagi gradusdan bizning bugungi kundagi gradusimiz balandmi yoki yo'qmi? Demak, bu uchun biz join qilishimiz kerak ekan ikkinchi id ni bitta oldingi id'sida. O'sha boshida aytganimda yana takrorlayman, har bir kun uchun bitta rekord yozilgan. Bu degani id'lar har bir kun uchun bittadan id bo'lgan. Shuning uchun biz joinda mana bunaqa yozishimiz mumkin. On misol uchun a.id equals to b.id minus 1. Bu nima degani? Misol uchun mana bu yerga ikkinchi id kelsa, ikkinchi id 2 degan value keladi mana bu yerga. Mana bu yerga ham 2 bo'ladi-ku.
Endi mana bu birinchi kundagi valyuni qo'yib 2 bo'lgandan keyin mana bu yoqqa 2 keladi va bundan -1 qiladida 1 bo'ladi. Demak, birinchi kundagi value join bo'ladida, join mana bu yoqqa birinchi kunning valyusi mana buni yoniga kelib tushadi. Hozir kod yozib tushuntirganimda yana ham tushunarliroq bo'ladi. Yoki date bo'yicha biz yana o'ziga o'zi join qilishimiz mumkin. Mana bundan bir kunni ayirib tashlasak, bu 0101 bo'lib qoladi. 0101 bilan mana bu ikkalasi keyin bir-biriga join bo'ladida, mana bu buni yoniga chiqadi. Xuddi shunaqa qilib biz kodimizni yozamiz. Demak, weather degan table bor. Buni biz a table deb oldik. Endi boyagi aytganimda agar bir kun oldingi value bo'lmasa, mana buni drop qo'yishimiz kerak emas. Shuning uchun biz inner join ishlatamiz. Agar left join ishlatganimizda mana bu data hali ham turardida, null qo'yib berardi yoniga. Bu bizga kerak emas. Bu bizani ishimizni chigallashtiradi. Shuning uchun buni drop qilish uchun prosta inner join ishlatdik. Yana o'ziga join qilamiz. Weather. Weather. Buni bunaqa deylik. Buni today. Buni yesterday. Shunaqa deya qolaylik. On today.id dan -1 qilsak, ya'ni bugungi kunimiz misol uchun 2-yanvar bo'lsa, bundan bir kun oldingi kun, demak id'si 1 bo'l. Mana bu 2 dan 1 ni ayirsak 1 bo'ladi. Mana bu yoqqa 1 kelib qoladi. Buni teng qilamiz. Demak, bu yesterday'dagi id ga teng bo'lsin. Yesterday'dagi id ga teng bo'lsin. Endi ishlatib ko'rsatsam, mana xuddi shu narsa keldi. 2-yanvarni oldiga 1-yanvar keldi va uni valyusi. 3-yanvarni oldiga 2-yanvar keldi va uni valyusi. Xuddi shunaqa 4-yanvarni oldiga ham 3-yanvar keldi. Endi biz nima qilishimiz kerak? Where today dot temperature greater than yesterday. Kechani datasidan, kechangi kundagi temperaturadan baland bo'lsa chiqarib bersin. Yozamiz. Demak, mana 2-4 chiqdi. Endi bizga faqat id kerak. Bu uchun prosta today.id. Nima yesterday demadim? Chunki qarasa faqat biz bugungi kundagi data bilan solishtirdik. Kechagi kundagini, kechagi kunlar id'sini so'ramagan. Bizga faqat shu kunlarni so'ragan, kechagidan ko'proq bo'lsa degan. Shuning uchun biz today'dan id'ni oldik. Endi qilamiz. Javobimiz 2-4 chiqdi. Shu outputda berilgandek. Endi buni submit qilamiz. Buni ham bitta yo'li bor. Wrong answer. Xo'sh. Input shunaqa kelib qolganda outputda 1 chiqish kerak ekan. 16-15. Da, bo'ldi. Demak, bunda id da bir xil emas ekan. Misol uchun 15-kun uchun 2 id qo'yib, 16-kun uchun 1 id qo'yish ham mumkin ekan. Endi bizda boshqa iloji yo'q, faqatgina date bilan join qilamiz. Yozamiz. today.date -1. Adashmasam ishlash kerak. Bo'lmasa date add qilib qo'shamiz. Yesterday'dagi date. Ishlamadi. Demak, mana buni date add degan funksiya bor. Mana bu yerda bormi yo'qmi? Tak, date add today.date deb boshlash kerak. Mana shunaqa momentlarda Google borsa bo'ladi. Misol uchun har bir funksiya esingizda qolmaydi. Mana date add, date difference larni sizlar misol uchun 1 oyda bir, 2 oyda bir ishlatib qolishingiz mumkin. Baribir syntax ozingizlardan chiqsa, sразу Google qilish kerak. Misol uchun date add in
SQLite. SQLite'da sal boshqacharoq ham date'ga plus one day. Просто date'ga o'zgartirib qo'ysang bo'ldi deyapti. Qilib ko'ramiz. Xo'p. Date qilar ekanmiz. Today dot record date on days. Bilmam qanchalik ishlaydi bu narsa. Record date qilib qo'yishimiz kerak. Xuddi shunaqa ishlar ekan. Date add in SQL Server. SQL Serverda sal boshqacharoq, ya'ni o'sha har bir database'ni o'zini SQL tili bor. Misol uchun Oracle'da boshqacha, SQL Serverda boshqacha. O'shaning uchun shunga e'tibor berish kerak. Misol uchun SQL Serverda mana shunaqa ishlayapti. Date add mana bu yerda day yozamizda -1 qilib olishimiz kerak. Bizani javobimiz chiqdi, lekin bizani letkotimizda faqat hozircha adashmasam SQLite yo'q. Shu uchun mana buni o'zgartiramiz. Yana boyagi date addga date add day -1, ya'ni bir kun -1 qo'shadi, bu degani bir kun ayiradi degan. Update add funksiyasi o'sha biza bergan kunga bir kun misol uchun o'zi qo'shish uchun ishlatiladi, lekin mana bunga minus qo'yib yuborganimiz uchun demak bu bir kun ayiradi, ya'ni kechagi datani beradi. Bu degani today dot record date. Bu SQLite'da ishlamasligi mumkin. Ishlamadi, mana bunaqa narsa yo'q deb. Lekin bu yoqda ishlashi kerak. Qabul qilindi. Endi submit qilsak bo'ladi. Demak, nima uchun ishlamaganini boya sababini aytdim. Biz date bilan join qilganimizda ishladi. Javobimiz qabul qilindi. Endi bu narsani o'sha boya aytganimdek join bilan ishlaganimiz sababi boshqacha, misol uchun lead like degan funksiyalar bor. Bitta qatorga tushirib beradi yo chiqarib beradi. Shu orqali ishlashimiz mumkin edi. Prosta join bilan ishlaganimiz. Mavzuni bo'limning nomi joins. Shuning uchun shunaqa yo'ldan ishladik. Bundan yaxshiroq boshqa yechimlar ham bor. Uni keyingi videolarda ko'rsataman. Demak, bugun biz 9-puzzlni tugatibmiz. Demak, keyingi puzzlimiz 10-puzzle bo'ladi. Hammaga rahmat.